Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar. Bugungi sanamizga 2026-yil 17 mart, seshanba kunida turibmiz. Akalarimiz chiroyli material olishdi. Arzon narxlarda qilib berdik. Kimga shunaqangi materiallar zarur bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzillarimiz Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahrida. Vodiy ichi bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Kattaroq savdoga, 15 milliondan yuqori bo'lgan savdoga vodiy ichi bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi yetkazib berish xizmatimiz. Mana shunaqa yengil bir прицеп, yarim прицеп, 1,5 прицеп yuklarga chiroyli narxlarda, ulgurji оптом narxlarda qilib yetkazib beramiz. Jiyanim tushirib yuboradi. Tog'a, qalay bo'ldi yuklar? Yoqdimi? Xudo xohlasa, endi tomga chiqqandan keyin lekin aytaman sizga, atab atab Qumtepadan qaytyapti. E, молодец deyman. E, gap yo'q. Xursandmisiz narx navolaridan? Ha, xursandman. Gap yo'q. Bir obunachilarimizga bir fikringizni bildirib qo'ying. Xudo endi yaxshi. Hamjoningiz sog' bo'lsin. Xizmat bo'lsa kelaverasizlar. Aziz qadrdonlar, sog' bo'linglar. Layk bosishni unutmanglar. Uy qurayotgan akalarimizga поделиться qilib jo'natib qo'yasizlar.